Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Iste'dodli aktrisalarimizdan biri Bahora Arslonovani qaysidir rejissor urganligi haqida bir paytlar mishmishlar tarqalgan edi. Bunga Bahora Arslonova oydinlik kiritdi. Albatta bu voqea bo'lgan, lekin urmagan, urgandek qilib meni urishib bergan edi deydi. Birinchi qadamim Fidoilar serialidagi rolim edi. Bilasizmi, o'qish boshqa, bu rol o'ynash boshqa. Kamerani oldida turib rol o'ynash juda ham qiyin. O'sha serialda men rejissor aytgan rolni chiqarib bera olmaganman, hayajondanmi yoki boshqadan. Shundan so'ng rejissor meni juda ham qattiq urishib bergan, deydi Bahora Arslonova. Meni urishib bergan rejissor Abduhalil aka Mingnarov, deydi Bahora Arslonova. Lekin Abduhalil aka otamdek bo'lib qolgan, men undan umuman xafa bo'lmaganman, deya so'zlarini davom ettirdi. Kanalimizni kuzating va yulduzlar hayotidagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.